Baxtiyor aka, bu plakatda nimalar yozilgan? Nima degani bu? Xo'sh, Ruslan aka, sizdan e'tiboringizni jalb qilgan bu reklamamiz, xo'sh, yaqinda ana endi butun O'zbekiston dillerlari bo'yicha eng katta asosiy diller Kia Bukhara avtosalonida K5+K5 o'yini o'tkazilmoqda. Bunda siz bor yo'q, faqatgina bitta K5 xarid qilasiz va K5 g'olibi bo'lish imkoniyati bor. K5'ni sotib olib, ikkinchisi podarka. Shunday. Ana endi bularda asosan bizada qarang, 3ta sovrin qo'yilgan. Birinchi o'rin olgan ishtirokchiga K5 mashinasi, ikkinchi o'rin g'olibiga 1 tonna benzin, uchinchi o'rin g'olibiga iPhone 15 Pro Max qo'yilgan. Sizdan faqatgina K5 xarid qilish, boshqa hech narsa talab qilinmaydi. Bittagina pasport evaziga kelasiz, boshlang'ich eng kamida 10% bilan barcha transvositalar va shuning bilan K5 ham xarid qilish imkoniyati bor va undan keyin K5 g'olibi bo'lish imkoniyati. Xo'p, aksiya qanday uyushtiriladi? Aksiyalar xo'sh kelinadi, xo'sh aksiyaga K5 xarid qilinadi va biz sizni uchastnik deb g'olib ishtirokchisi deb qabul qilinamiz. Hammasi ro'yxatga olinadi va bizning uyimiz shunday ma'lum bir vaqtda hali e'lon qilinadi, o'sha vaqtda o'tkaziladi. Bu yerda bizada Milliy gvardiya xodimlari va barcha televideniyadan kelishadi. Barcha xodimlar bo'lishadi va asosan madrasani katta domlarni o'zlari kelib baraban bo'ladi. Bu yerda ism familiya tashlanadi. Barcha ishtirokchilar ism familiyasi yozilgan va nomer shartlari bilan o'sha qaysi o'rin, kim nechinchi o'rinda, o'sha nomasi bilan unutmang, faqatgina mashinalar soni va ishtirokchilar soni cheklangan. Bunda kelib o'sha barabanga tashlanadi va barabandan domlani o'zlari ko'taradilar. Ishtirokchini, muayyan ishtirokchini domlani o'zlari ko'tarib e'lon qiladilar. Qolgan ishtirokchilar asosan barcha shu televideniya va kamera, o'sha Milliy gvardiya xodimlari nimasidan domlani o'zlarining tomonlaridan yoki bironta ichki ishlardan bironta xodim tomonidan ochib barchasi ishtirokchilarni o'zlarini qo'llariga topshiriladi ism familiya bilan barcha ishtirokchilarga, chunki bunga asosan hech qanday yolg'on aralashmasligi, hech qanaqa bir shubha yo'qligi uchun asosan hammasi o'z qo'llariga topshiriladi tantanali ravishda. Lekin birinchi o'rin yutug'imiz K5, ikkinchi o'rin 1 tonna, uchinchi o'rinda iPhone 15 Pro Max qo'yilgan. Bizdan chiqmasa ishtirokchilar barchangizni taklif qilib qolamiz. Keling, K5 xarid qiling va bitta K5 yutib olish imkoniyati sizda imkoniyati tug'iladi. Gapir do'stlar, shoshilinglar, bunaqa aksiya hech qayerda bo'lmagan hali. Bunaqa sovg'alar hech qayerda qo'yilmagan. Gapir. Bu K5. Narxlar qanchadan bo'lyapti? Ana endi Ruslan aka keling, men sizni endi K5 bilan yaqindan tanishtirib o'taman. Xo'sh, K5 modelimizni, xo'sh, Special Expert varianti 469.900 pomlik full option. Ana endi bizada narxlar boshlanadi. 11ta pozitsiyamiz bor K5da. Xo'sh, birinchi pozitsiyamiz 379.900 dan boshlanadi va eng qimmati 486.900 gacha 11ta pozitsiya va barchasida chegirma bor. Skidkalarimiz. Xo'sh, naqd pulda yoki avtokredit bo'ladigan bo'lsa, tan narxidan skidkalari bor. Chegirmalar qilib beriladi va bo'lib to'lash 0% rassrochka hisobiga olish imkoniyatingiz bor. K5 modelimiz, xo'sh, bu 2 litrlik va 205 motor, 2.5 motorlik, 150lik va 194 ot kuchiga ega bo'lgan K5 modellarimiz bor. Bu hozirda biz ko'rib turgan modelimiz, xo'sh, Prestige Plus 17 diska balon bilan 205 motorlik, 194 ot kuchiga ega bo'lgan polni full option. Buni rasxodi 6-7 litrni tashkil qiladi. Xo'sh, shaharni ichida 7-7.5 litr, trassada 5 litrni rasxodi tashkil qiladi. Asosiysi 100% gazda yuriydi, metan, propan topliva tanlamaydi. Eng asosiysi 80 benzinda. Zo'r, gapi yo'q lekin. Pozitsiyalarda, motorda farq nima? Pozitsiyada endi 2 litrlik, 2.5 motorligi bor. Endi kimga qanday? Kimdir endi tezlikni xush ko'rmaydi, prosta shu komfort uchun, dizayni uchun, misol menga shu komfort qulaylik bo'lsin deganlar uchun 2 litrlikda ham o'sha qulayliklar bor, 2.5 motorda ham. Endi bizada asosiy yoshlarimiz ko'p tezlikni yaxshi ko'rganlar uchun 2.5 motordan o'sha komfort, o'sha qulaylikni olish imkoniyati bor. Ranglari? O'sha ranglarini farqi yo'q. Sizga qanday rang kerak? Sizni xohlagan rangdan topib beramiz. Xohlagan oq, qora, qizil, ko'k. Xohlagan rangingizda mokra asfalt, pepelli, svetli seri ranglardan. Keling, masalan, salon ichi bilan polni tanishtirib o'taman. Ana endi bu K5 modellarimiz polni 315 kamera bilan jihozlangan. Polni abagrev sistema. Ana endi bu bizada ekspert variant deb bejizga boshiga aytganimdek, bizada даже су сепадиган брызговик, лобовой, xo'sh, rul, передний сиденье, задний сиденье, задний лобовой, полный abagrev sistema. Undan tashqari bizaga обшивкалары полный. Ichlarigacha hammasi izolyatsiya qilingan, termoizolyatsiya, shuma izolyatsiya, elektronli rul, multimedia sistemamiz polni sensorlik va katta dyumda. Bunda polni navigatsiya tizimi ulangan. Butun O'zbekiston territoriyasida yuriysiz, sizga navigatsiya tizimi ishlaydi. Bemalol polni ko'rsatadi. Siz qaysi ko'chaga kirdingiz, qayerdan chiqyapsiz, hammasi ishlaydi. Besprovodnoy zaryadnik, salon ichi polni koja, elektropaket, full navorot. И undan tashqari mebelni obshivka bilan jihozlangan.
en asosiyisi bu düşünündek yana boz kolonka ön ortada sen bu fey kolonka bulancı kozlanga lak nolukta derse komfortu açıdık gelin ana orkaları gen beymal ol ötürüp öz izni beymal ol kulay kıskılış imkoniyatı bor kuyuş yani operatordan söylemez bir tekine orkanı yam şundaki nöpte siyonka kılıp olsalar orkada kuğulu чтобы гапым сөзімді изоху бөлішу үшін акустика динамика білән жиқозланған өн ұлтықта самбуфер колонка. Комфорт жасы дақшы. Дизайн, стил, тамасы жой-жой дұр дұшы. Үш ана енді машинамыз юк қонасыға келамыз. 500 өн литріні ташкел қылады юк қонамыз, ұндан ташқады. Үш, Дакатқа евро стандарт емес. Pulni, panlasenni, balonga, sakadiska, özünikidan türlü holda keladi va undan tashqari 310 foiz shumezalatsiya qilingan. Bizada barchasi türlü termezalatsiya, shumezalatsiya bilan jihozlangan. Tashqi muhit issiq, sovuq, salon ichiga umuman ta'sir ko'rsatmaydi. Zo'r lekin uyin tez orada o'tkaziladi. Shoshiling va tezda kabej xarid qiling va bitta kabej g'olibi bo'ling. Shoshiling do'stlar.